hozir Rossiyada yurgan aka-ukalarimiz bor, har doim bizni kuzatib boradi. Hammalaring ishlaringizga omad. Mana bugun chiroyli to'y bo'lyapti. Mana Xudoning bergani, yomg'irni qaranglar, qanday yomg'ir yog'yapti. Xudo xolosa mana shu ko'proq musofirda yurgan aka-ukalarni hurmat qilaman. Ular kishilardan turib, juda ham mutlaq qilar. Hammasini shuni omadini bersin. Sizlarga ham omadlaring bersin, Xudo xolosa. Inshaalloh. Kimki nima ekan yaxshi niyati bilan niyatiga erishsin. Xudo xolosa faqat yaxshilikda uchrashaylik. Qani bugun Kupkari chopay, kechqurun yana o'tirib gurunglashamiz. Davom, ishlarga omad. Otlakay shu yerga barcha Kupkarlar Surxon sport kanalida ko'rasizlar do'stlar. Eng birinchilardan bo'lib chiqaramiz. Rahmat otlakay sizga. Pardon, Arkoda nomidan $100 qo'shildi. Bir nortiya $300, 600 ming so'm bo'ldi. Odil ketdi. Zo'rchan Odil Chavoğon ayerdi. Adashmasam baron bilan. Baron bilan ayerdi Odil. Muxlislar, otvozlar. Ha. Mana bugun Sanjar ukamiz katta to'y ekan. Sanjar ukamiz Xudodan nima yaxshi niyati bo'lsa, o'sha niyatiga erishsin. Maladiz. Xudo xolosa mana shunda to'y har bir xonadonlaringizga bo'lsin, har birlaringizga. Maladiz, rahmat jo'ram. Kimniki nimaga yaxshi niyati bo'lsa, hammasi Allohdan bersin. Amin. Mana shu darada har doim har yili mana shunda Sanjarbek to'yini chop yura. He, qandingiz bo'lsin. Amin. Obloy tilgalashursiz. Ha, maladiz. Odil mulla bo'lib ketsang-ku. Qo'yinglar. Endi mullalar pensiyaga chiqsa ham bo'ladi. Amin. Amin. Ha, menga qara. Bir tomondan men, bir tomondan sen mullalarga bo'lsa qomal haq. Mullalarni ham pensiyaga chiqarib duo qilib berdi. Ustoz, ey qaytinglar. Yangi shaftasi yo'qmi? Boster, boster. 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 Ilhom qanchi ketyapti Ilhom 8-chi mart. Boster, boster. Endi
Ale model çoğunda gitti. Hala uşan değil. Bakırı unuttu o yüzden uçlamadım. Çırdı çırdı. Şorçıdan Odil Chavoğon, Şorçıdan Maradiyo Hoca Boğulun metanı bile ayırdı. Bir de karsak bu sen. Haydi, haydi. Boster, boster. 500'ü pulu. Boster, takarı boster. Endi kaptı kulaksa. Koganı çekti kogan. Endi kaptı kulaksa. Hala haydama, hala haydama.